gökte ziya ıstab semalarga uçradım. Adam deşti balalarga fanalarga uçradım. Balalarga fanalarga uçradım. Hoşal arzu hoşal dilek küyün taza tutrak yürek. Surat bulak sirat bulak simalarga uçradım. Sirat bulak simalarga uçradım. Nima olib kelyapsan? Hozir Qudrat aka. Hozir. Mana bu qaray, meni tillalarim. E to'xtab turing. Nima qilyapsan? Hoz ko'rasiz? Sizning momoyingiz bor, tilla topiladi. Birgalikda hal qilamiz. Mana oling. Olmayman. Bonu. Voy. Obor beramadi disku pulli. To'g'rimi? Labizni deys. Erkak kishi labizda turadi. Erkak kishi labizi bilan deyishgan. Ertaga ko'chada hurmatingiz qolmaydi-ku bunaqada. Shuncha yurt tashadi sizni. Qare, tili topiladi. Obro' topilmaydi. Buni oboring. Xolasi sotib pulini bering. Xolasi tilani o'zini berib yuboring. Ozgina bo'lsa ham qarzingizdan qutuling. O'zingiz yetib qo'ydingiz-ku. Xavotir olmang, tili topiladi. Menga kerak bo'lsa siz ham berasiz-da. Bundan keyin berasiz menga ham. Ali. Rahmat Bonu. Arzimaydi. Ayol kishi bo'lib turib shunchalik yordam berding menga. Shuncha o'rtoqlarimdan yordam so'rasam, bittasi ham yordam bergani yo'q. Rahmat senga katta. Nima topiladi-yu? Senga bundan ham zo'rlarni olib beraman hali Bonu. Xudo xolasi. Unda men boraman. Men borib hal qilib kela qolay ishimni. Rahmat katta. Mayli, yaxshi bo'ldi Bonu. İşiniz bitken aka haberini berarsiz. Oy, tinchlikmi nima bo'ldi? Tez kelganingizga keldim. Shu narsa qilmadim o'zingizga. Oy, gapiring. Oy. Dard bo'ldi. Balo bo'ldi. Otangni oldiga. Meni yomonlab nimaga borasan? Yomonlamadim. Ha? Yomonlamadim. Oy, Prisqa. Sen meni qizimisan o'zi? Ha? Yutdan tarqaganmisan? Ha? Qarama toycha. Ha? Yoshligimdan voz kechib. Senga qaradim, katta qildim. Menga qara, endi otingni oldiga chapqillab ketyapsanmi, ha? Ha? Yo'q. Senga gapiryapman. Ha? Senga gapiryapman. Yo'yi bo'ldi. Ha? Ay, senga gapiryapman mana. Senga gapiryapman. Senga, ha? Senga gapiryapman. Nimaga bording? Ay. Nega bording? Nimaga bording? Ay, iltimos qilaman. Ay, o'tinaman. Mana bu yoqqa kel. Ha? Nimaga bording? Ota mehriga zor bo'lib yurgan paytingda. Men seni bag'rimda quchoqlab keta qilganman. Ota mehrini ham, ona mehrini ham men berganman. Endi men yomon bo'lib qoldimmi? Oyi. Ha? Yo'q. Ha? Yo'q. Ha?
Umurumda senge bağışladım. Şimdi mi kızım? Hayır, iltimas olmayın. Yakşı bile yamanı kaçan cedesin. Neki beni yamanı yürüsün? Nima qilishim kerak? Bitta Qudrat akam bilan yurganimga shunchalikmi? Nima ko'rdim o'zi bu hayotda? Mehrni faqat Qudratdan ko'rdim. Oy, bo'ldi. Na sen vafo qilding, na otang vafo qildi menga. Oy, jonim, do'stim men. Oy, jon. Yana bora sabotin oldiga. Yana bora sabot. Qiz. Eshitib ol, ikki quloqing bilan eshitib ol. Yana bir marta boradigan bo'lsan, uyoqda yuribsin turaman. Evollari. Marazlar. Kızım, tinchlikmi? Yaxshimisan? Nima bo'ldi? Bo'ldi kızım. Hozir. Mana. Aloqa. Olsang-chi. Nega indamaysan? Dada, men bu uchun kelganim yo'q. Oling pulingizni. Dada, yerni tirnab bo'lsam o'zim boqaman. Faqat yuring, uyga ketaylik, iltimos sizdan. Qizim, men oyim bilan ajrashganman. Senga tushuntirib bera olmaydigan ko'p narsalar bor. Nima narsalar bor ayting. Bizdan boshqa yana nima bo'lishi mumkin? Qizim, men senlarni o'ylab shu ishni qilganman. Faqat tushuntirib bera olmayman, to'g'ri uchun. Tushuntiring bo'lmasa. Ahvolimni qara. Sen to'g'ri uchun meni. Tushuntirib bering bo'lmasa menga. Ahvolimni qarang. Qizim, xafa bo'lmagin, men uyga qaytaman. Dada, iltimos, yuring ketaylik, jonada jon. Yuragimni ezma, qizim. Sen tushunmaydigan ko'p narsalar bor. Oyini ham, seni ham o'ylaganman. Dada, agar siz bizni o'ylaganingizda shu ahvolga tushmagan bo'lardik. Dada, oyim mehrni ko'chadan qidirib yuribdilar. Mahalladagilar isnod qilib tashlashdi bizni. Mahallada bosh ko'tara olmaydigan bo'lib qoldik, dada.
da kıyımı şünçeli birge buluş. Siz bugün izde biz boşka çeşigen buladık. İltimos, kayta koli. Buna kısna ki ben boşka çidamıyım ben. Mahalle digile fakat biz doğrumuzda yapıradı. Oğul bole bugünüm de boşka yapıdı dede. Kız izman kuahır, bole izman mi sizi? Buldu kıyın kızım. Meni keçir. Men boramayım uyga. Uyga ket. Yok dede. Dede can iltimos, kayting. Gitme. Can dede can, iltimos sizden. Can dede can, iltimos yürü. Kayta kolin, iltimos can dede can. Kinalıp gittim sizsiz. İltimos gittik biz bilen can dede can, iltimos. Dede can. Dede can, iltimos yüge kayting. Kızım, yüge bor. Dede iltimos. Gitme iltimos. Dede. Ey Xudoyim. Men nima qildim? Qayerga keldik? Yo'q. Bilmaysanmi? Kichkina olimi uy shu bo'ladi. O'zi kichkina bo'lsa ham, uyini qara kattaligini. Yur kiramiz. Ke, Mahmud. Yaxshi chiqib oldingmi kasalxonadan? Yaxshimisan, Mahmud? Yaxshi. Kasalxonadan yaxshi chiqib oldingmi? Men chiqib oldim. Ko'rib turganingdek. Yegan kaltelaring rozi bo'l, ukam. Rozimiz. Hayot o'zi shunaqa. Bugun yutasan, ertaga yutqazasan. O'zing ham yaxshi ish qilmading. To'g'rimi? Agar bo'lib o'tgan ishlardan oramiz ochib bo'lgan bo'lsa, agar sen shunaqa hisoblasang, men yana birla ishlash taklif qilaman. Nima deysan? Mayli. Oramiz ochuv deb hisoblaymiz. Ish qolib ketmasin-a bo'lmasa. Erkakchilikda bo'lib turadigan ish. Qo'lingdagiga qaraganda o'tgan safardagi mahsulotdan olib keldingmi deyman. A? Ha? Xuddi o'shanda. Maol. Endi bizanikini olib chiqsang. Biz ketamiz. Olib chiq. Hey, mashinang zo'ru? Yengimi?
Lekin qimmatidan ekan-a? Ha. Yangi salondan olib chiqqanimdan beri yotibdi. Haydamadim. Chang bosib yotibdi. Ana, qara. Lekin bir haydagim keldi. Bo'lsa yo'dimasdim. Ay, Shahzod. Ol qayda. Ha, kero, nasib qilsa. Haydarmiz. Mayli, o'zing bilasan. Alisan, Mahmud. Ye. Yaxshimsan, qadirdonim? Eski qadirdon. Qalaysan? Yaxshimsan? Tinchmisan? O'zing qalaysan? Yaxshi. Ishlaring joydami? Assalomu alaykum. Shahnoza Murodovani xonalari shu yerdami? Shahnoza Murodovami? Ha, Shahnoza. To'g'rida, 3-chi eshik. Hozir ko'rsatib boraman. Ovora bo'lmang. Yo'q, ovora tomondami? Ana, to'g'rida. O'tgan darsda nima o'tgandik? Kim aytadi menga? Oldingi darsimizda qaysi mavzuni o'tdik? Marhamat. Assalomu alaykum, keling. Chaqirtirgan ekansiz. Ha, chaqirtirdim. Hozir, bir daqiqa tashqarida kutib turing, hozir chiqaman. Xo'p. Bolajonlar, hozir darsimizda oldingi mavzuni takrorlab turamiz. Tashqariga chiqib kelaman, hozir kelaman, xo'p, to'polon qilmaymiz. Eh, xudoim. Assalomu alaykum, kechirasiz. Siz Behruzning dadasimisiz? Ha, men bo'laman. Nimaga chaqiruvdingiz o'zi? Uzr, chaqirganimdan maqsad o'quvchini tarbiyasi va o'qish masalasi bo'yicha siz bilan gaplashmoqchi edim. Vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Farzandingiz shu paytgacha a'lo baholarga o'qib kelyotdi. Tarbiyasi ham juda ham yaxshi edi. Nimagadir oxirgi paytda o'qishi ham susayib ketdi. Tarbiyasi ham o'zgarib boshqacha bo'lib qolgan. Bolamni taqdirini ham ta'lim tarbiyasini ham o'zim hal qilaman. Xo'p. Maqsadga o'ting, tezroq gapiring, men ketishim kerak. Uzr, lekin o'quvchimiz bizni qo'limizda bo'lgandan keyin tarbiyasiga ham, o'qishiga ham hammasiga biz mas'ul bo'lamiz. Shumi gapingiz? Siz bolalaringizni tarbiyasini qiling, o'qiting, yaxshi ta'lim bering, boshqa hech narsa kerak emas. Ortiqcha bezovda qilmang, vaqtni oling. Sizdan iltimos, ishli odam bo'lsak. Agar gapingiz qolmagan bo'lsa, menga ruxsat, ketishim kerak. Ular bizning kelajagimiz. Axir bu narsaga befarq qarab bo'lmaydi. Xo'p. Men sizni tushundim. Behruz bilan o'zim gaplashaman. Vaqtida bersa-da pulni. Ha. Bu yerda meni boshim qotib o'tiradi. Pulim chiqmasdan meni.
Mahmud, yaxshi misan? Ye, İskender, o'zing misan? O'zim yo'qlamasam, xabar ham olmaysan. Qaysi yomonlar uchurdi? Ke, ke. Ke, do'stim. Keldim. Bari bag'rimga bosdi. Qalaysan? Zo'r, o'zing tuzimisan? Ishlaring yaxshimi? Ke, o'tir. Rahmat. O'tir. İlohomi, nuqulu yaxshilik bo'laversin. Amin. Qalaysan? Bormisan? Ha, borman. Ko'rinmaysan? Lekin ko'rinishing yaxshi. Nima gap?